Ko'rpa usti 100 ming so'm. Harakat endi. Hali piyodalar o'ng qo'lga, chap qo'lga ko'pkarimizni boshlaymiz. Arqaroq qo'yamiz piyodalar. Ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. Nurjon polvon kelyapti. Nurjon polvon qara, mahkam bo'ling. Najmuddin Fur akamizning ko'zmunchoq omadini bersin. Xudo xohlasa, nasib qilsa, umra safariga tayyorgarlik ko'rayotgan bizni qadrdon akamiz Nurotalik Najmuddin Fur akamiz omon bo'lsin. Nurjon polvon Navoiy Nurota Temir qovoqli polvon, ikkinchi firmani polvoni Nurjon polvon, Nurjon Tinchlikov. Nurjon aka, amin, sog'lig'ing aka. Polvonlar kelamiz chortoqqa, ko'pkarimizni boshlaymiz. Aminjon ukamiz omon bo'lsin, aziz do'stlar, Nurotani farzandi, pulini ham beringlar. Aminjon ukamiz omon bo'lsin, Najmuddin Fur akamiz o'g'illari o'ng qanot. Piyodalar yuramiz orqaroqqa. Hayda ey piyotlar. Polvonlar haydanglar hammalaring. Delovoy marramizga Navoiy Nurota Najmuddin Fur akamizning ko'zmunchoq nomotlari bilan Navoiy Nurota ikkinchi firmani polvoni. Nurjon polvon marhum Qambar polvon o'g'li. Nurjon polvon tashladi, omadlarni bersin aziz do'stlar. Tezlashtiramiz, tezlashtiramiz. Assalomu alaykum hurmatli otvozlar, assalomu alaykum hurmatli polvonlar. O'zbekistonning eng so'lim go'shasi Navoiy viloyat, Nurota tuman, qaddidan qadri baland beg'ubor zamin, beg'ubor o'lka, Devalan qishlog'iga kelgan aziz aka ukalar. Bugun yurtimizning so'lim go'shasi mana shu elda unib o'sib butun dunyoga tarqalgan yigitlari, Devalandni sher yurak o'g'lonlari, qadrdon akalar ukalarimiz mana shu bahor arafasi, oldimiz ro'zai Ramazon arafasi aziz do'stlar, el yurtga bir ehson ko'pkari tashkil qilgan Allohim mana shu Devaland farzandlarini qaddidan qadrini baland qilsin. Ishlarini rivojini berib, Devaland eliga doim yaxshi kunlarga, to'ylarga kelaylik aziz do'stlar. Topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga buyursin. Solimlarimiz zo'r aziz do'stlar. Yaxshi, Xudo xolasa zo'r to'y bo'ladi. Ob-havomiz ham chiroyli. Chang degan narsani bugun bilmaymiz. Mana osmonimiz quyosh porlab turibdi. Xudo xolasa o'ynab, kulib, yiqilmay, surinmay chiroyli chopamiz polvonlar. Mana Buxoro kelgan aziz do'stlar polvonlarimiz, Samarqand, Navoiy o'ynab, kulib, talashib, tortishib, ot qamchisini ot ko'taradi polvon. Arzimagan bir uloqni deb bir-biringni obro'yingni yerga to'kib, elda oldida tortishib o'tirma, aytib qo'yay. Janjal qilgan polvoning so'zsiz o'yindan chiqib ketasan. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar. Bu yerda mana bizda tinchligimiz himoyachilari, ichki ishlar xodimlari shu ommaviy tadbirimizga bosh qo'sh bo'lib, mana shu ommaviy tadbirimizda tinchligimizni ta'minlab berib turibdi. Ichki ishlar xodimlari ham mana shu tadbirimizni oxirgi soniyasigacha tinchligimizga qarab, mana shu ommaviy tadbirda halol pok o'tishida o'z katta hissasini qo'shadi. Aziz do'stlar, hozir Rustam bobomizdan chiroyli duo fotihani olamiz, undan keyin ko'pkarimizni boshlaymiz. Marhamat bobo. Assalomu alaykum aziz polvonlar, ko'pko'rachilar. Mana bugun ajoyib kun, qishlog'imizda ajoyib mana ko'pkori, sizlarni ishlaringizda omad, baxt tilab, mana hammalar polvonlarga, hammalaringizga rivoj tilaymiz. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى يوم طلوع القرآن تلاوت إمام Xushnud Rahmon savobi samara oyat kalom Rabboniy ro baxshida qildim 18 ming olamni yaratgan Alloh o'zing roziligingga odam Safilloh Nuh Nayibla Ibrohim Halilloh Izhorulloh Bakfeyli Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruholariga mana shu manzil makonlarda o'tgan Imom Hasan, Imom Husayn, Imom Muhammad Hanifiya, Hazrati G'oyib ota, Hazrati Shoyi Mardon Sheri Xudo, Hazrati Nurgul ota, Qalqon ota, Bovadini balogardon o'tgan yetti pirlar, o'tgan avliyolar, anbiyolar, shayxlar, qorilar, xususan mana shu yerda qo'l ko'tarib o'tirgan aziz mehmonlarimizni ham ota jamiyat, ona jamiyat o'tgan bir kishilardan 70 kishilargacha o'tganlarni ruhoniyatlarga baxshida qildim. O'tganlarda tariq rahmat, shoistai jannat qilgan bo'lsin, havzi kavsardan serob qilgan. Qolganlarni umriga, rizqiga, kasbi koriga Alloh baraka. Allohumma ighfir validay val ustoz val jami mu'minin, mu'minat val muslimin, muslimat, al hayyai mu'minin amvat innaka mujibud da'vat va qadir ajab. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azoban nar. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu Allohu akbar. Omad bersin hammalaringizga. Cho'ppa yuguring boz ha cho'ppa. Mana aziz do'stlar, ko'pkarimizning birinchi marrasi. Qo'chqor usti 100 ming so'm bilan tashlab kelasizlar ko'pkarning birinchi marrasi aziz do'stlar. Qo'chqor usti 100 ming so'm Navoiy Nurota. Debaland elining ko'pkarisi aziz do'stlar. Navoiy Nurota Debaland elining ko'pkarisining birinchi marrasi Qo'chqor usti 100 ming so'm bilan boshlandi, xudo xolasa. Ana polvon ko'tarildi, Qo'chqor. Chap qanotdan kelyapti polvon, mahkam bo'ling. Qo'chqor usti 100 ming so'm. Hali polvon mahkam, mahkam chiziqdan o'tgandan keyin jilovni qo'yib yubor. Chiziqdan o'tgandan keyin jilovga tegma. Qani polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Hali Qo'chqor omadini bersin Buxoroni polvoni. Murodjon polvon omon bo'lsin aziz do'stlar, Buxorolik mehmonlarimiz. Murodjon polvonga Qo'chqor usti 100 ming so'm berasiz aziz do'stlar. Ikkinchi marramiz yaxlit 300 ming so'm bilan olib degani. Birinchi marramizga Buxorodan kelgan mehmon polvonlarimiz Murodjon polvon omon bo'lsin. Ot kimniki Murodjon? Obkentdan Rashtaka Furash akamizning, Rashid Furash akamizning otlari bilan Qo'chqor usti 100 ming so'mga Qo'chqorni beringlar Murodjonga. Qozog'istondan kelgan yangi ot. Sayni polvon o'g'li Murodjon polvon, Buxoroni polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Dinamit mashhur dinamitda tashladi Qo'chqor usti 100 ming so'm solimga Murodjon polvon. Zayni polvon o'g'li mehmon polvonlarimiz omon bo'lsin. Ikkinchi marramiz yaxlidi 300 ming so'm. Chopamiz polvonlar. Hali harakat qilamiz aziz do'stlar. Ikkinchi marramiz ko'tarildi 300 ming so'm. Chap qanotdan kelyapti. Qani polvon mahkam bo'ling. 300 ming so'm kelyapti. Qani, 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 to'g'rilab chiroyli keladi polvon, oxirigacha mahkam bo'ling. Ana Muhammadjon polvon mahkam, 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 mahkam bo'ling, mahkam. Ana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, artib tashlang polvon. Ana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Somondasiz polvon. Hisob. Omon bo'lsin. Buxoroning mashhur polvonlaridan Muhammadjon polvon. Komil hoji akamizning o'g'illari. Muhammadjon polvon yaxlit 300 ming so'm solim berasizlar. Buxoro Peshku. Akmal Jamshid qassob akalarimizning mashhur to'fon nomlotlari bilan tashladi. Buxoro Akmal Jamshid qassob akalarimizning to'fon nomlotlari bilan Muhammadjon polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Komil hoji akamizning o'g'illari. Kozim polvon ukasi Buxoroning mashhur polvonlari. 3-marramiz. Yaxlit 250 ming so'm solim bilan chopamiz aziz do'stlar. Qani, harakatingni qil polvon. Omon bo'lsin aziz do'stlar. Buxoro Peshku. Akmal Jamshid qassob akalarimiz, mashhur otvoz akalarimiz. Buxoro Romitandi polvoni. Muhammadjon polvon aziz do'stlar, Kozim polvon ukasi Komil hoji akamizning o'g'illari. Muhammadjon polvon mashhur to'fon nomlotlari bilan tashladi. Hali Debaland el omon bo'lsin aziz do'stlar. Debalandlik qadrdon aka-ukalarimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsin, topganlari to'ylarga, yosh kunlarga buyursin. Debalandga doim to'ylarga kelaylik aziz do'stlar. Hali ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. Yana Buxoroni polvonlarida ko'tarildi. Hali polvon mahkam bo'ling, 250 ming so'm solim olasiz polvon. Piyoda aralama polvon, piyoda aralasang bekor. Chiziqdan o'tib belgilangan chiziqdan o'tsang bekor polvon, mehnatingni kuy qilma. Ko'pkarimizning 3-marrasi. 250 ming so'm solimga chopilyapti aziz do'stlar, qani. Harakatingni jasur polvon. Hali polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, oxirigacha mahkam. Chiroyli keldi. Ulka polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Samarqand jo'sh urganchini polvoni. Navoiy Nurota eshonbolarimiz omon bo'lsin. O'ktamxon eshonbomizning krasavchik otlari bilan mehmon polvonlarimiz Nurka polvon yig'ildi 250 ming so'm solimga tashladi. Navoiy Nurota O'ktamxon eshonbomizning krasavchik nomlotlari bilan omadlarini bersin. Qani 4-marramiz yana 300 ming so'm bilan olib takani. Samarqand Urgancha jo'shdi polvon aziz do'stlar, Nurka polvon mashhur polvonlarimizdan Nurka polvon. Navoiy Nurota mashhur otvoz O'ktamxon eshonbomizning krasavchik nomlotlari bilan ko'pkarimizning 3-marrasi yaxlit 250 ming so'm solimga tashladi, omadlarini bersin. Aziz do'stlar, mana shu Debaland elidan aka-ukalarimiz birlashib hammasi qo'ldan kelgancha baholi qudrat solim bergan mana shu akalarimizni solimlarini birin-ketin o'qib eshittiramiz. Hazrati Ahtam akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Tillayev Ahror akamizdan 500 ming so'm solim kelgan, Qurbonov Erkin akamizdan ham 2,5 million so'm 500 ming so'm solim kelgan, Mahmudov Sattor akamizdan 300 ming so'm solim kelgan, Sharipov Jamshid akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Sharimov Alisher akamizdan 100 ming so'm, Jo'rayev Bobur akamizdan 300 ming so'm, Mahmudov G'iyos akamizdan 200 ming so'm, Rajabov Bobur akamizdan 620 ming so'm, Normamatov Alisher akamizdan 100 ming so'm, Qurbonov Elshod akamizdan 500 ming so'm, Umarov Laziz akamizdan 100 ming so'm, Ergashev Akbar akamizdan 100 ming so'm, Qo'ziyev Karomat akamizdan 200 ming so'm, Najmiddinov Ravil akamizdan 200 ming so'm. Hali ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. Ana Nurjon polvonda kelyapti aka. Nurjon polvon, qani mahkam bo'ling. Qani, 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 qani polvon, mahkam, mahkam, oxirigacha mahkam bo'ling. Najmiddin Furomon bo'lsin, aziz do'stlar, Aminjon Ro'ziboy ukalarimizning ko'zmunchoq nomlotlari bilan Nolavoy marramizga tashlagan ot tashlagan polvon. Navoiy Nurota Temir qovoq ikkinchi fermani polvoni. Marhum Qambar polvon o'g'li. Nurjon polvon omon bo'lsin, aziz do'stlar, beg'ubor polvonimiz Nurjon polvon. Navoiy Nurota Najm Fur akamizning ko'zmunchoq nomlotlari bilan yig'ilib 300 ming so'm solimga tashladi. 5-marramiz sarka usti 100 ming so'mga chopamiz polvonlar. 5-marramiz sarka usti 100 ming so'm. 4-marramizga Navoiy Nurota Temir qovoq ikkinchi fermani polvoni. Nurjon polvon Navoiy Nurota. Umra safariga tayyorgarlik ko'rayotgan beg'ubor otvoz akamiz Najmiddin Fur akamizning ko'zmunchoq nomlotlari bilan yig'ilib 300 ming so'm solimga tashladi, omadlarni bersin aziz do'stlar. Yana solimlarimizni o'qib eshittiramiz. Umarov Laziz akamizdan 100 ming so'm, Egamov Akbar akamizdan 100 ming so'm, Qo'ziyev Karomat akamizdan 200 ming so'm, Najmiddin Ravil akamizdan 200 ming so'm, Abdiyev Aziz akamizdan 100 ming so'm. Devaland elida tug'ilgan 1990-yillardan ham yaqinda 2 million so'm solim kelgan Islomov Shohrux akamizdan 0,5 million so'm solim kelgan. Haydarov Burxon akamizdan 200 ming so'm, Islomov Ubaydulla akamizdan 100 ming so'm, Hamidov Jasur akamizdan 100 ming so'm, Safarov Otabek akamizdan 300 ming so'm, Odilov Xudoy Shukur akamizdan 100 ming so'm. Hali ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. 5-marramiz sarka usti 100 ming so'm. Ko'pkarimizning 5-marrasi sarka usti 100 ming so'm kelyapti. Oxirigacha mahkam bo'ling polvon. Hali mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Sarka usti 100 ming so'm. Taka yerdir, chopamiz polvonlar. Hali ko'pkarimizning 5-marrasi sarka usti 100 ming so'm, marakatingni jasur polvon. Hali polvon mahkam bo'ling. Hali mahkam, mahkam Murodjon polvon mahkam bo'ling, qani mahkam. Chopamiz polvonlar. Ana faqat Murodjon polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin. Qolgan polvon 100 metr radiusdan uzoqda aylantirib olib kelasiz. Qolgan polvon 100 metr radiusdan chiziqdan o'tkazib aylantirib olib kelasiz. O'tkaz, o'tkaz, chiziqdan o'tkazib aylantirib olib kel. Jilovni qo'yib yubor bo'ldi. Yapon jilovni qo'yib yubor. Qani qo'ldash polvon mahkam bo'ling. Qo'ldash polvon qani oxirigacha mahkam bo'ling. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling qo'ldash. Omadini bersin. Hisob. Sarka 100 ming so'm solim berasizlar aziz do'stlar. Sarka 100 ming so'm. Navoiy G'azg'on mashhur otvoz Abbos Aminov akamizning Messi nomlotlari bilan. Navoiy Qiziltepa. Navoiy Qiziltepani polvoni Shermuhammad polvonning dadasi. Qo'ldosh polvon tashladi aziz do'stlar. Sarka usti 100 ming so'm solimga. Navoiy G'azg'on shahri Abbos Aminov akamizning Messi nomlotlari bilan omadlarni bersin. Aziz do'stlar, Yorqilov, Erqulov Farruh akamizdan ham yaqinda 200 ming so'm solim keldi akamiz. Mana shu eldan yurtdan duo ko'ray. Men ham farzand ko'rib, el yurtga osh berib, mana shunday ko'pkari beray deyapti. Qani ilohi amin. Eldiki ko'l bo'ladi aziz do'stlar. Bundan keyingi yillarda akamizning xonadoniga ham qo'shqorday o'g'il berib, yurtimizning so'lim go'shasida el yurtga chiroyli osh berib, mana shunday maydonlarda katta ko'pkarish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Ana 6-marramiz 250 ming so'm solimga chopilyapti aziz do'stlar. Rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Aziz do'stlar, telefon tushgan, cho'ntagingizga qarang, kimda kim telefoni tushgan bo'lsa, kelib chortoqdan olib ketasiz. Qani qaror polvon mahkam bo'ling. Navoiy Nurotani polvoni Qaror polvon, qani oxirigacha mahkam bo'ling. Qaror polvon, qani mahkam bo'ling. Qani chiroyli kelyapti, qani Qaror oxirigacha mahkam. Omadini bersin. Qaror polvon, sen topdi polvoni. Mustafa polvon nevarasi. Shermuhammad Sadbek polvonning dadasi Qaror polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Beg'ubor polvonimiz Samarqand Qo'shrabot Zafar Qo'ldoshev akamizning mashhur jangchi nomlodlari bilan Qaror polvonga yaqinida 250 ming so'm solim berasizlar. Omadini bersin aziz do'stlar, Zafar Qo'ldoshev akamizning jangchi nomlodlari bilan Qaror polvon et tashladi aziz do'stlar. Hali 8-marramiz 300 ming so'm solim bilan chopamiz. 7-marramiz aziz do'stlar, 7. 50 dollar solimga chopamiz aziz do'stlar 7-marramizga. 50 dollar. Yana qo'shiqlarimizni o'qiymiz aziz do'stlar. Xidirov Burxon akamizdan 200 ming so'm, Islomov Boydulla akamizdan 100 ming so'm, Hamidov Jasur akamizdan 100 ming so'm, Safarov Otabek akamizdan 300 ming so'm, Odilov Xudoyshukr akamizdan 100 ming so'm, Jabborov Hasan akamizdan 200 ming so'm, Cho'ttiyev Toyir akamizdan 250 ming so'm, Barayev Umid akamizdan 200 ming so'm. Hali balo mahkam bo'ling. Hali balo mahkam bo'ling. Chap qanotdan kelyapti 7-marramiz yig'iladi 250 dollar aziz do'stlar. 50 dollarga chap qanotdan kelyapti. Qani balo mahkam bo'ling. Hali balo mahkam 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 bo'lay. Jilovni qo'yib yubor, chiziqdan o'tib jilovni qo'yib yubor. Jilovga teginma, bekor qilaman, jilovga teginma. Hali oxirigacha, oxirigacha mahkam bo'ling, oxirigacha polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Teginma, teginma, choppa, choppa, ey. Sirtdami ko'raylik bizlar. Teginma. Teginma, ey. Bayroq. Tashqarida deyapti. Qaytadan chopamiz. Oboringlar. Choppa ey. Yigitlar chop. Qaytadan chopilyapti. 7-marramiz yig'ildi 50 dollar solimga. 50 dollar olasizlar polvon. Xolmurodov Shahob akamizdan ham 100 ming so'm solim kelgan, Xolmurodov Akram akamizdan 500 ming so'm solim kelgan, Hamidov Qurbon akamizdan 200 ming so'm, Fozilov Tolib bobomizdan 200 ming so'm, Tilobov Rashid akamizdan 200 ming so'm, Sharobov Erkin akamizdan 200 ming so'm, Samaridan Safar akamizdan 100 ming so'm, Abdurahimov Toyir akamizdan 200 ming so'm, Bahriddinov Abduhalil akamizdan, Abduxoliq akamizdan 200 ming so'm, Debaland elining 2001-yilgi yigitlaridan 100 dollar, Nurmurodov Jasur akamizdan 200 ming so'm, Hamidov Sherzod akamizdan 100 ming so'm solim kelgan aziz do'stlar. Hali taka ko'tarildi polvon mahkam bo'ling 50 dollar. Hali polvon mahkam bo'ling. Sag'indiq polvon jilovni qo'yib yubor, teginma jilovga. Hali Sag'indiq polvon mahkam bo'ling. Sag'indiq polvon somonda turibdi. Sakin polvon shogirdi. Sag'indiq polvon omon bo'lsin, qozoq qardoshlarimiz. Sag'indiq polvon. Paxtakirdan Xalijonning general nomli atlari bilan. General nomli otlari bilan tasladi. Sag'indiq polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. 8-marramiz 300 ming so'm solimga chopamiz polvonlar. Aziz do'stlar, Mustonov Navoiydan kelgan mehmon akamiz Mustonov Isomiddin akamiz qiziga nevara ko'ray, eldan yurtdan duo olay deb 500 ming so'm, yarim million so'm solim keldi. Qani eldiki ko'l biladi. Yurakdan bilak ko'taraylik. Bundan keyingi yillarda mana shu Isomiddin akamizga qo'chqorday nevara berib, akamiz ham Navoiy adirlarda elga yurtga katta to'ylar berish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Isomiddin akamizdan ham 500 ming so'm, yarim million so'm solim keldi. Alloh omadlarini bersin. Xudoyim singlimizni o'ng tizzasiga qo'chqorday o'g'il berib, akamiz ham el yurtga mana shunday shirin tashvishlar bilan katta to'ylar qilish nasib qilsin aziz do'stlar. Xudo xohlasa Tarnosoyda katta ko'pkar qilib beraman deyishyapti aziz do'stlar. Hali ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. Taka yerda. Chabamiz polvonlar, taka yerda. Tillayev Luqmon akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Tillayev Abror akamizdan 100 dollar solim kelgan, Aliyev Jumanazar akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Shohrux Shahzod akalarimizdan 500 ming so'm solim kelgan, Ibrohimov Feruz akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Hamroyev Nurdin akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Ahmedov Farhod akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Hamroyev Yunus akamizdan 200 ming so'm solim kelgan, Esanov Zohid akamizdan 200 ming so'm solim kelgan. Hali polvon mahkam bo'ling. Ana chap qanotdan chiroyli kelyapti, polvon mahkam bo'ling oxirigacha. Jilovni qo'yib yubor, chiziqdan o'tkazib jilovni qo'yib yubor. To'g'rilab jilovni qo'yib yubor bo'ldi. Hali polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'ling oxirigacha, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling polvon. Ana somonga, somonga, somonga qarab haydang polvon. Ana oxirigacha mahkam, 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 mahkam somonga qarab haydang polvon. Oxir, mahkam bo'ling. Aylantirib olib keling polvon. Ana chopamiz. Taka degani arqon urug'imiz. Alloh degani qo'ling qurimas. Qani taka yerda chopamiz polvonlar. Talashib, tortishib, o'ynab, kulib chopamiz. İnsan kadri. Hurmatli tomoshabinlar, telefon kelgan chordoqqa qaysidir akamiz ukamizni telefonni tushirib qo'ygan. Kimda kim tushirib qo'ygan akamiz kelib chortoqdan olib ketsin telefonni. Chortoqqa telefon kelgan aziz do'stlar. Ana chopamiz aziz do'stlar, chopamiz. Bugun to'y. Navoiy Nurota Debalantda to'y aziz do'stlar. Tadbirkor, chorvador, ishbilarmon qadrdon aka ukalarimiz yig'ma to'y qilgan aziz do'stlar. Ana polvon mahkam bo'ling. Jilovga tegma, jilovga tegma, qani mahkam. Omadini bersin. Mehmon polvonlarimiz. Uch yuz ming so'm solim berasizlar aziz do'stlar. Sakin polvon shogirdi Nuromar polvon ot kimniki? Daniyar og'amizning zalatoy nomli otlar bilan tasladi. Bo'rajondan Nuromar polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Nuromar polvon. Kako polvon uli. Polvonlar diqqatiga. Jilovga chiziqdan o'tgandan keyin teginma, bir-biringni mehnatingni kuy qilma polvonlar. Mana 9-marramiz yaxlit yarim million so'm solim bilan chopamiz aziz do'stlar. 9-marramiz yarim million so'm solimga boringlar degani. Kelgan mehmon akamiz nevara ko'ray deb yarim million so'm solim bergan Somiddin akamizning yarim million so'm solimiga chopamiz polvonlar. Ko'pkaramizning 9-marrasi harakatingni qil polvon. Ana 9-marramiz yaxlit yarim million so'm 500 ming so'm solimga chopilyapti aziz do'stlar. Tillayev Akram akamizdan 100 ming so'm solim kelgan, Tillayev Abror akamizdan 100 dollar solim kelgan, Aliyev Jumanazar akamizdan 200 ming so'm, Shohrux Shahzod akalarimizdan 500 ming so'm, Ibrohimov Feruz akamizdan yana 100 ming so'm, Hamroyev Nurdin akamizdan 100 ming so'm, Ahmedov Farhod akamizdan 200 ming so'm, Hamroyev Yunus akamizdan 200 ming so'm, Esanov Zohid akamizdan 200 ming so'm, Bozorov Sherzod akamizdan 200 ming so'm, Roqov Shamsiddin akamizdan 200 ming so'm, Hajiyev Nurmon akamizdan 200 ming so'm, Zoir Zokir akamizdan 200 ming so'm, Hamroyev Olim akamizdan 200 ming so'm, Fayziyev Husniddin akamizdan 100 ming so'm, Shokirov Shodibek akamizdan 200 ming so'm, Fayziyev Yunus akamizdan 200 ming so'm, Aliyev Alisher akamizdan 150 ming so'm, Shavkatov Sharof akamizdan 100 ming so'm. Ana Shavqonadan chiroyli kelyapti, 0,5 million so'm polvon mahkam bo'ling. Ana shizidan o'tib chilovni qo'yib yubor. Taka yerda chopamiz polvonlar. Taka yerda. 10-marramiz 0,5 million so'm solimga chopilyapti aziz do'stlar. Buxoroni polvondan tushdidagi. Ana chopamiz polvonlar. Chopamiz, chopamiz, chopamiz aziz do'stlar. Ana Ruslan polvon mahkam bo'ling. Ana do'ngalakda chilovni qo'yib yubor. Chilovni qo'yib yubor. Bekor deyapti, bayroq bilan kelasan. Bayroq. Bayroq. Ko'rsaydagi. Ey, sen jilovingni kim tushladi hozir? Chiziqdan o'tkazib jilovga teginma deyapman. Ey, polvon, tushunmayapsanmi sen? Bir-biringni mehnatga kuy qilasan, bundan oldin ham aytdim. Yo'qmi? Olib boringlar takani. Bo'ldi. Ruslan, seni aybing emas, jilovga teginyapti, ko'rmayapsanmi? Chiziqdan o'tkazib teginma deyapman men. Ana 0,5 million so'm, 500 ming so'm solimga qaytadan chopamiz polvonlar. Aziz do'stlar, mana shu el, mana shu yurt, mana shu ko'pkarini niyat qilgan, chiziqdan o'tsa bekor qilmamiz deb. Mana Ruslan polvon qaddingni ur, qani oxirigacha mahkam bor. Jilovga teginma, polvonni mehnati o'zi keladi polvon. Qani Ruslan oxirigacha mahkam bor, qani Ruslan! Qaddingni ur Ruslan. Ruslan baribir Ruslan. Navoiy Kanimeh do'ngalikni polvoni Ruslan polvon omon bo'lsin, Xo'ja Keldi ag'amizning uli. Ruslan polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Navoiy Karmana Beg'ubor O'tvoz akamiz, Alisher akamizning Troya nomlodlari bilan Chorvador akamiz Navoiy Karmana Alisher akamizning Troyasi bilan Ruslan polvon qaytadan gol urdi. Ruslan polvon, Ruslan baribir Ruslan aziz do'stlar. Xo'ja Keldi ag'amizning uli. Navoiy Kanimi do'ngalakning polvoni. Yana solimlarimiz kelyapti aziz do'stlar. 9dan choptiramiz deyishyapti. 9-marradan Alloh omadlarini bersin aziz do'stlar. Eldan kelgan elga beradi. Debilan insonlari, beg'ubor chorvador, qadrdon aka ukalarimiz omon bo'lsin, beg'ubor eli boy bo'lsin aziz do'stlar. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin. Zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ichra nochoru bechora olmas. Iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Ey baxil gapirma elning to'yini. Hasad ila sanama molu qo'yini. Mayli baland qilib qursin uyini. Yurtda obod obod joylar ko'paysin. Iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Andishali edi momolarimiz, saxovatli edi bobolarimiz. Ularga o'xshasin bolalarimiz. Ot izin bosguvchi toylar ko'paysin. Iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Chanqasang suv so'rab soyga borasan. Zoriqsang pul so'rab boyga borasan. Hamma nochor bo'lsa qayga borasan? Ilohim Navoiy Nurota Debalantda boylar ko'paysin, aziz do'stlar. Navoiy Nurotani polvoni, Avaz soyida polvon aziz do'stlar, Shamshod polvon. Ot kimniki? Navoiy yurtimiz qalqonlari Milliy gvardiya Chavandozlar maktabining shram nomzodlari bilan Navoiy Nurota Avaz soyida polvoni Shamshod polvon 0,5 million so'm solimga tashlab omadlarni bersin. Hali 10-marramiz Sarka. Debalantni adirlarida katta bo'lgan bir marakangni ko'taradigan Sarka. Usti 100 ming so'm marakatingni qilib polvon. Hali to'y to'yday bo'lsin, Debalant el omon bo'lsin. Debalantga doim yaxshi kunlarga, to'ylarga kelaylik. Hali to'ylar muborak bo'lsin. Otamning do'stlari otamday aziz. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odam. Hali chiroyli keladi polvon, mahkam bo'ling. Hali to'yka to'y Murod Nurota mahkam. Sho'ppi polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Navoiy Nurotani Zulqaynarning bo'ri polvoni Sho'ppi polvon To'ymurod polvon Sarka usti 100 ming so'm solimga tashladi. Navoiy Nurota Bobur Birovich akamizning avtoritet nomzodlari bilan Sarkani bu yoqdan olasizlar. Navoiy Nurota Bobur Birovich akamizning mashhur avtoritet nomzodlari bilan Nurota Zulqaynarning mashhur polvoni Sho'ppi polvon To'ymurod polvon Sarka usti 100 ming so'm solimga tashladi, omadlarni bersin aziz do'stlar. 11-marramiz 250 ming so'm solimga oboringlar tagani. Nishonlarimiz o'qib eshittiramiz aziz do'stlar. Bobur Javohir Bunyod akamizdan 600 ming so'm solim kelgan, Hamidov Doston akamizdan 200 ming so'm, Davlatov Bahodir akamizdan 200 ming so'm, Toshev Laziz akamizdan 200 ming so'm, Polvonov Zohiddin akamizdan 200 ming so'm, Obidov Salim akamizdan 100 ming so'm, Safarov Bekmurod akamizdan 100 ming so'm, Cho'ttiyev Murod akamizdan 200 ming so'm, Jalolov Shahboz akamizdan 300 ming so'm, Abdiyev Azim akamizdan 200 ming so'm, Jabborov Alisher akamizdan 100 ming so'm, Xidirov Bekmurod akamizdan 200 ming so'm, Sharoyev Shafoyev Husayn akamizdan 50 ming so'm, Yorqulov Shahriyor akamizdan 200 ming so'm, Xudoyqulov To'ymurod akamizdan 50 ming so'm, Fayziyev Nurdin akamizdan 200 ming so'm, Toshqulov Furqat akamizdan 200 ming so'm, Fayzulla akamizdan 50 ming so'm, Zavqi O'roqov akamizdan 400 ming so'm solim kelgan aziz do'stlar. Eldor Jabborov akamizdan 100 ming so'm, Nurchik Tillayev akamizdan 200 ming so'm, Inom akamizdan 100 ming so'm, Zikr akamizdan 100 ming so'm, Tillayeva Zarina opamizdan 200 ming so'm, Elshod Qurbonov akamizdan 500 ming so'm, To'rayev Umar akamizdan 100 ming so'm, Ramazonov Shohid akamizdan 100 ming so'm, Jumayev Oybek akamizdan, Oybek Gay akamizdan 200 ming so'm, Tillayev O'ktam akamizdan 200 ming so'm, Primov Najmiddin akamizdan mana shu ko'pkarimizga bosh qo'sh bo'lib yugurib yurgan yurtimiz qalqoni Milliy gvardiya Najmiddin akamizdan bir sarka solim kelgan aziz do'stlar. Hali chobamiz, chobamiz, chobamiz aziz do'stlar. To'y to'yday bo'lsin, ko'pkarimiz haloli pok bo'lsin aziz do'stlar. Debaland el omon bo'lsin. Hali polvon qara samonga, samonga qarab oxirigacha mahkam. Eshon bolalarimiz omon bo'lsin. Navoiy Nurota Zuhriddin Eshonbobomizga bitta qarsak bo'lsin, aziz do'stlar. Zuhriddin Eshonbobomiz omon bo'lsin. Navoiy Nurotani polvoni Zuhriddin polvon. Rahmiddin Eshonbobomizning ko'k bo'ri nomlotlari bilan tashladi. Navoiy Nurota Zuhriddin Eshonbobomiz Rahmiddin Eshonbobomizning ko'k bo'ri nomlotlari bilan tashladi. Eshonbobolarimiz omon bo'lsin, duoda bo'lsin, aziz do'stlar. Ana O'ktamxon Eshonbobomizning mashhur Yaguarni ham ishga solinglar. 12-marramiz. Olinglar tagani. 300 ming so'm yaxlit solimga chopamiz, aziz do'stlar. 12-marramiz yaxlit 300 ming so'mga chopamiz. Bir sarka. Komilov Mirsaid akamizdan bir qo'chqor. Ahror Cho'pon akamiz, Chorvador akamizdan bir qo'chqor. Zayniddin Toshiyev akamizdan bir sarka. Usmon Fayziyev akamizdan bir sarka. Akbar To'raqulov akamizdan bir sarka. Bobur Sanayev akamizdan bir sarka. O'zbekining shuhratisan qorabayir, qorabayir. Sen Amrullayev Mironshoh ukamizdan bir sarka solim kelgan. Ma'ruf Qassob akamizdan bir sarka. Tillayev Ro'zidan 250 ming so'm solim kelgan. Qani balvo mahkam bo'ling. Qani oxirigacha mahkam, mahkam, mahkam. Omadini bersin. Navoiy Kanimix Boymurodni polvoni Mirbek polvon. Mirbek polvon tashladi, aziz do'stlar. Mirbek polvon Navoiy Kanimix Boymurodni polvoni. 300 ming so'm solim berasizlar. Kanimix Uchtepa Takon og'amizdan 3 ta 7 nomlatlar bilan tashladi. U Shram 33 nomlatlar tashlari bilan tashladi. Takon og'amizdan 333 nomlatlar bilan tashladi. O'n uchinchi marramiz 250 ming so'm Abdujalil bobomizdan, Hoji bobomizdan usti bir cho'p berasiz do'stlar. 250 ming so'm usti bir cho'p berga chopamiz. Abdujalil hoji bobomizdan kelgan solim. Hafizov Zohid akamizdan 500 ming so'm solim kelgan. Ochilov Umidjon akamizdan 200 ming so'm, Jumanazarov akamiz Ko'kchadan kelgan 100 ming so'm, Abdusamad akamiz Samarqanddan 300 ming so'm solim kelgan. Anvar oshpaz akamiz o'g'li Anvar akamiz Nurota Akbar Qassob akamizdan 200 ming so'm, Abdurazzoq Pitovdan bir sarka solim kelgan, aziz do'stlar. Ro'zi bobomizdan 100 ming so'm, Rizo bobomizdan 100 ming so'm, Yoriqul Farruh akamizdan 200 ming so'm, Najmiddin akamiz Nurota 300 ming so'm, Ustomiddin akamizdan 500 ming so'm, Shodiyev O'ktam akamizdan 100 ming so'm, Toyir hoji bobomuz G'ozg'ondan Toyir hoji bobomizdan 100 ming so'm, Shahriyor akamizdan bir tuya ko'rpa, Suhrob Boqulov akamizdan 300 ming so'm. Ana sho'ppi polvon mahkam bo'ling. Ana polvon mahkam omadini bersin. Nurotani farzandi Zulqaynarni polvoni. Sho'ppi polvon omon bo'lsin, aziz do'stlar. Navoiy Nurota Zulqaynarni polvoni. Bir cho'pper usti 250 ming so'm solimga tashladi. Bobur akamizning, Bobur Birovich akamizning mashhur avtoritet nomlotlari bilan omadlarini bersin, aziz do'stlar. 1,5 million so'm, 500 ming so'm ko'pkarimizning 14-marrasi. Shahriyor akamizdan bir tuya ko'rpa solim kelgan, Suhrob Boqulov akamizdan 300 ming so'm, Roziq Ochilov akamizdan 100 ming so'm, Safarov Bahodir akamizdan 100 ming so'm solim kelgan. Alloh omadlarini bersin. Mana shu to'yga bosh qosh bo'lib, niyat qilib to'y solim bergan qadrdon aka-ukalarimizni, mana shu hamma qo'shan-qo'shan qadrdon aka-ukalarimizni xonadonlarida yaxshi kunlar, faxrli to'ylar bo'lsin. Debaland elini Allohim doim ishini rivojini bersin, aziz do'stlar. Ana chiroyli kelyapti polvon, mahkam bo'ling. Tort polvon. Ana Tort polvon, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling oxirigacha. Nurijon polvon mahkam bo'l. Va'dini bersin. Nurijon polvonga 500 million so'm solim berasizlar aziz do'stlar. Navoiy Karmana Alisher akamiz zotlari bilan tashladi. Nurijon polvon millionchik nomlodlari bilan Alisher Chorvador akamiz. Navoiy Eski shahar Karmana Alisher Chorvador akamizning millionchik nomlodlari bilan Nurijon polvon Navoiy Nurota Temir Qovoq marhum Qambar polvon o'g'li Nurijon polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Qilamiz, harakat qilamiz aziz do'stlar. Qo'shaloq solim, sarka 100 ming so'm usti tuya ko'rpa. Qani Murodjon polvon boqilgan bo'ling. Murodjon polvon qani mahkam, mahkam bo'ling. Aka yerida. Qani harakat qil Murodjon polvon. To'g'ridan to'g'ri faqat Murodjon polvonga mumkin. Qolgan polvon zoda aylantirib olib kelasiz. To'g'ridan to'g'ri faqat Murodjon polvonga mumkin. Qolgan yerdan ko'targan polvon chiziqdan aylantirib olib kelasiz polvon. Harakat qilamiz, harakat qilamiz polvonlar. Qo'shiga o'xshayman, to'linoyga o'xshayman. Jilovni qo'yib yubor. Bo'ldi, jilovni qo'yib yubor, ey. Jilovni qo'yib yubor, teginma. Qani. To'rt polvon o'ynab kulib chopamiz. Qani harakatingni qil polvon. Chopamiz, chopamiz polvonlar. Ko'tar polvon. Hali ko'targan polvon aylantirib, ey, chiziqdan o'tkazib, chiziqdan o'tkazib, Zuhra. Uzoqdan Zuhra hisoblamayman, aylantirib chiziqdan o'tkazib olib kel. Yo'lga vafo qilishni enasizdan o'rgandim, elga fido bo'lishni. Hali Muhammadjon polvon somonga qarab to'g'ri o'ynang, polvon oxirigacha mahkam bo'ling. Hali mahkam, mahkam. Qaddingni ur polvon. Ana shunday soladi polvon degan. Buxoroni bo'ri polvonlari omon bo'lsin aziz do'stlar. Mehmon polvonlarimiz. Buxoroni polvonlari Komil Hoji akamizning o'g'li Muhammadjon polvon, Kozim polvon ukasi qo'shaloq solim berasizlar. Sarka 100 ming so'm usti bir tuya ko'rpa. Ot kimniki, ot egasini aytinglar. Muhammadjon polvon omon bo'lsin aziz do'stlar, Buxoroni polvoni. Buxoro Bobkent Xayrullo fermer akamizning bizon nomlodlari bilan tashladi. Buxoro Bobkent Xayrullo akamizning bizon nomlodlari bilan Muhammadjon polvon 15-marramiz sarka 100 ming so'm usti bir tuya ko'rpa solimga tashladi, bersin. 16-marramiz yaxlit 300 ming so'm solimga chopamiz aziz do'stlar. Omoninglar degani. Do'stlar, yurtimizning har go'shasida rizq nasiba terib yurgan debaland farzandlari 91-yilgi yigitlarimizdan ham nomma-nom o'qib eshittiramiz. Bir tona solim kelgan aziz do'stlar. Bekzod akamiz, Orif akamiz, Eldor akamiz, Oxun akamiz, Anvar akamiz, Sherzod akamiz, Bobur akamiz, Fazliddin akamiz, Qamariddin akamiz, Alisher Abdujalilov akamiz, Alisher Mutonov akamiz, Hasan akamiz, Ahmad akamiz, Marjalol akamiz, Bobojon akalarimizdan bir tona bir go'sala solim kelgan omadlarni bersin. Qani polvon mahkam bo'ling. Samonga qarab, qani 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 polvon mahkam bo'ling. Omadini bersin. O'ldirmadimi debdi. Qara lekin o'ldirgan bo'lsa, o'ldirgan bo'lsa lekin qarab bo'lma, sharmanda qiladi. Devaland farzandi Najmiddin akamizning Karol nomlotlari bilan Hashim polvon ukasi Nurshod polvon tashladi. Nurshod polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Nurshod polvon Abbossoydi polvoni Nurshod polvon tashladi. Oboringlardagina 18-marramiz yaqladi $50 solimga chopamiz aziz do'stlar. Hali Tramp bobomiz ham befarq bo'lmabdi, mana dollarlardan jo'natgan Devalandga. $50 solim olasizlar hali. Harakatingni jasa polvon. Hali ko'tarildagi $50 polvon mahkam bo'ling. $50 kelyapti oxirigacha mahkam bo'ling, qani polvon mahkam. Qani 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 chiroyli kelyapti polvon mahkam bo'ling. Qani mahkam mahkam somonga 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 qarab $50 amadini bersin. Chiroyli keldi. Sakim polvon. Mirbekmi? Navoiy kani Mehdiboy Murod polvoni Mirbek polvon aziz do'stlar. Mirbek polvon omon bo'lsin, mehmon polvonlarimiz. Kani Mehdi Boymurodni polvoni Mirbek polvon. Uchtepadan Takon og'amizning Shram 033 nomlotlari bilan tashladi. Takon og'amizning Shram 033 nomlotlari bilan tashladi, omadlarni bersin. Mirbek polvon. 19-marramiz 250 ming so'm bilan oboringlar degani. Hokim beklardan qolgan dunyo bu dunyo. Kiprigidan ham qisqadir moli dunyo yo'llari. Ibrat bo'lsin Iskandar, ochiq ketgan qo'llari. Uzat deysan, ber deysan, hech qo'ymading odamzod. Tuya to'ydi, fil to'ydi, sen to'ymading odamzod. Shukr qilar hattoki qumursqaga parrandalar. Shukr deysan sen qachon xom sut emgan bandalar, bu 5 kunlik dunyoda savlatingga kerilma. Qasr qurma, bog' qoldir, davlatingga kerilma. O'z elingni qaqshatsang, xor bo'lasan o'zing ham. Bir kun shu el mehriga zor bo'lasan o'zing ham aziz do'stlar. Elimiz, yurtimiz omon bo'lsin. Mana mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, polvon oxirigacha mahkam bo'ling. Taga yerda. Taga yerda cholamiz polvonlar. Hali harakat qilamiz, harakat qilamiz. Taka degan anqon urug'imiz. Alloh deb enkayganing qo'ling qurimas, harakatingni qil polvon. G'oyib Murod akamizdan ham 50 ming so'm solim keldi, omadlarni bersin. Ustiga qo'yamiz 300 ming so'm solim bo'ldi. Hozirgi marramiz 250 ming so'm edi aziz do'stlar. G'oyib Rustam akamizdan 50 ming so'm solim keldi, omadlarni bersin. Qani harakat qilamiz polvonlar, yaqladi 300 ming so'm solimga chopilyapti. Hali ko'tarildi polvon, mahkam bo'ling. Sanjar polvon, qani polvon mahkam, mahkam, mahkam. Omadini bersin, chiroyli keldi. Sanjar polvon. Jizzax Forish Qo'xumdi polvoni, Zafar polvonni o'g'li Sanjar polvon. Sanjar polvon omon bo'lsin aziz do'stlar. Sanjar polvon, mehmon polvonlarimiz Sanjar polvon yaqlid 300 ming so'm solimga tashladi. Navoiy Nurota O'ktamxon Eshonbomizning Boysun nomlotlari bilan, aziz do'stlar. Navoiy Nurota O'ktamxon eshonbomizning mashhur Boysun nomlotlari bilan eshonbolarimiz omon bo'lsin, aziz do'stlar. Mashhur Boysunda yaxlit 300 ming so'm solimga tashladi. Jalol Jamol ukalarimiz zotlari bilan tashladi, omadlarni bersin, aziz do'stlar. Eshonbolarimiz duoda bo'lsin. 20-marramiz, aziz do'stlar. Sarka usti 100 ming so'm ovoringlar degani.